Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rib turganimdan benihoya xursandman. Ismim Shahzod Zoirov va men sizlarga hozir gapirish san'ati bo'yicha ustozlarimizdan o'rgangan bilimlarimni va ular bilan bajargan mashg'ulotlarimizni to'g'ri gapirish san'atining sirlarini o'rtoqlashmoqchiman. Bizning bugungi darsimiz va bundan keyingi darslarimiz yosh bolalarga, maktab o'quvchilariga bag'ishlangan bo'ladi. Buni kattalarimiz ham o'zlarida sinab ko'rishlari mumkin, lekin ko'pincha meni niyatim yosh bolalarimiz o'z fikrlarini to'g'ri bayon qilishlarini o'rgatishdan iborat. Shu o'rinda savol tug'iladi. Nima uchun biz to'g'ri gapirishni o'rganishimiz kerak? Siz qaysi sohani tanlashingizdan qat'iy nazar, kelajakda qaysi kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar, barcha kasblar ichida gapirish san'ati muhim ahamiyat kasb etadi. Bu albatta oddiy kasblar emas. Siz oldingizga katta-katta kasblarni qo'yishingiz kerak va o'sha katta-katta kasblarda siz gapirish san'ati bo'yicha muhim tajribalar orttirgan bo'lishingiz kerak, yosh bo'lishingizga qaramasdan. Nima uchun? Chunki siz direktorning oldida chiqib gapirishingiz bor, majlislarda nutq so'zlashingiz bor, barcha 15, 20, boring ana 100 ta insonning oldiga chiqib o'z fikringizni bayon etishga to'g'ri keladi. Bunda sizga birinchi navbatda yordamga keladigan bu gapirish san'atini o'rganganingiz hisoblanadi. Bugungi video darsimiz orqali sizlarga turli xil mashqlar berib boraman. O'sha mashqlarni siz har kuni 10 marta, 20 marta bajarsangiz, albatta kelajakda va yaqin orada siz gapirish san'atining eng muhim jarayonini o'rgangan bo'lasiz. Chunki bugungi darsimiz eng muhim. Birinchi dars o'zi muhim bo'ladi. Bugungi darsimiz alifbodan boshlanadi. Ya'ni siz birinchi sinfga qadam qo'ydingiz. Sizga ustozingiz tomonidan alifbo kitobi berildi. Alifbo kitobida siz harflarni ko'rdingiz. Hali tanimayapsiz. Lekin harflarni ko'ryapsiz. Keyinchalik 2 sinfga o'tganingizga qadar siz bilasizki, alifboda 29 ta harf borligini bilasiz. Va ularning orasida unli va undosh harflar bo'lishini ham yaxshi bilib olasiz. Unli harflar bilganingizdek 6 ta, undosh harflar esa 23 ta. Qani menga aytingchi, unli harflarni talaffuz qilish qiyinroqmi yoki undosh harflarni talaffuz qilish qiyinroqmi? Oldimda hech kim bo'lmagani uchun o'zim javob berishga harakat qilib ko'raman, lekin siz ham o'zingizni javobingizni hozir o'ylab turishingiz mumkin va men sizlarga to'g'ri javobni aytaman. Undosh harflarga nisbatan unli harflarni talaffuz qilish anchagina qiyinroq. To'g'ri, undosh harflarda ham ba'zi bir bolalarimizning qiynaladigan harflari mavjud bo'lishi mumkin. Masalan, r harfiga ko'pchilik qiynaladi, s harfiga ko'pchilik qiynaladi, sh harfini aytishga va hokazo. Ba'zi bolalar esa oddiygina harflarni aytishga ham rosa qiynalishadi. Shu o'rinda ota-onalarga ham maslahat berib o'tmoqchimanki, unli harflarni va undosh harflarni hozir men sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lgan mashg'ulotim orqali farzandingizga o'rgating va ular kelajakda o'z fikrini to'g'ri bayon etayotganlarida harflardan muammolar bo'lmaydi. Keling, bugungi mashg'ulotni boshlashdan avval sizlarni qiziqtirmoqchiman. Agarda siz mana shu mashg'ulotlarni to'g'ri bajara olsangiz, bitta tez aytish bor, buni ko'pchilik aytishga qiynaladi. Mana shu tez aytishni barcha o'rtoqlaringizga nisbatan sizda aytish imkoniyati ko'proq bo'ladi. Chunki siz hozir beriladigan mashqlarni bajargansiz. Masalan, o'sha hozir tez aytishni sizlarga aytib beraman. Men siz bilan mashmashalashmoqchiman. Siz men bilan mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Aytib bilasizmi? Yoki bo'lmasa, bir tup tut, bir tup turpning tomirini turtib turibdimi? Bir tup turp, bir tup tutning tomirini turtib turibdimi? Mana shu shunga o'xshagan tez aytishlar juda ham ko'p. Mana shu tez aytishlarni siz o'rtoqlaringizga nisbatan to'g'ri talaffuz qilasiz va ularni qoyil qoldirasiz. Demak, mashg'ulotlarimizni boshlaymiz. Birinchi navbatda siz qo'lingizga daftar va ruchka olib oling va quyidagi hozir sizlarga aytayotgan unli harflarimni yozib oling. Mana hozir ekraningizda ham namoyish bo'ladi. Qani boshladik bo'lmasa? I,
E A O U U 6'da buldu mu? Bana hazır 6'da. Tagida yana bitta harfni qo'shib qo'yamiz. Unli harfini. Mana boshidagi i harfini pastga ham tushirib qo'yamiz. Va bizda sodir bo'ladiki i e a o u u i. Nima uchun biz i harfini qo'shdik? Barchaga ma'lumki, musiqa asboblarini chaladigan sozandalarimiz agarda notalarni bilishmasa, o'sha musiqa asbobini chalisha olmaydi. Bizlarning ham notalarimiz bu unli harflar hisoblanadi. Hozir mana shu ekraningizda ko'rinib turgan unli harflar va siz yozgan unli harflar bizning eng asosiy notalarimizdan biri hisoblanadi. Biz ushbu notalarni hech qachon noto'g'ri talaffuz qilmasligimiz kerak. Qani hozir birgalashib mana shu notalarni talaffuz qilib ko'ramiz. I E A O O U I. O degan harf qayerdan keldi deb o'ylayotgan bo'lishingiz mumkin. Buni ko'pchilik talaffuz qilishga ham qiynaladi. Masalan, o'rmon deydigan bo'lsak, ular o'rmon yoki bo'lmasa o'lmas. Siz hech qachon bunday talaffuz qilmang. Siz hozir aytayotgan ö harfini siz endi nutq sistemasiga kirib kelyapsiz. To'g'ri gapirish qoidalarini o'rganyapsiz. Shuning uchun birinchi qoidamiz: siz hech qachon o harfini ö deb talaffuz qilmang. Bu xato bo'ladi. O'rmon deng, o'lmas deng. Mana shunda siz atrofdagi tinglovchilaringizni e'tiborini yana ham tortgan bo'lasiz. Jalb qilgan bo'lasiz va o'zingizni bayon etib berayotgan fikringizga yanada qiziqtirasiz. Agarda siz ö deb talaffuz qiladigan bo'lsangiz, xayollari faqat ö'ga ketadi. Bunaqa harfni kim qaysi shevada talaffuz qilinardi? Ha, Buxoro shevasida yoki bo'lmasa Qashqadaryo shevasida shunaqa talaffuz qilinardi. Ularning xayoli ketdi. Qaytib uni olish qiyin bo'ladi. Shuning uchun siz to'g'ri talaffuz qiling va ular sizga ergashsin va sizning nutqingizni eshitsin. Demak, birinchi qoidamizni eslab qoldingiz. I, E, A, O, U, U, I. Doimo gapirayotganimizda jag'lar, tillar va mana bu yoqdagi jag'imizni nuqtalari bor. Mana shu nuqtalar doimo qimirlab turishi kerak. Lablar, eng asosiysi lablar yaxshi qimirlashi kerak. Endi buni talaffuz qilishda ikkinchi qoidamiz bor. Ikkinchi qoidamiz shundan iboratki, bu nafasni to'g'ri ola bilishimiz kerak. Nafasni to'g'ri olamiz-ku, biz nafas olishni bilmas ekanmiz-da deyishingiz mumkin. Siz nafas olishni bilasiz, lekin to'g'ri nafas olishni bilmaysiz. Masalan, siz ertalab turdingiz. Derazani ochib, ko'chaga shunday qaraganingizda tabiat tarovati sizning yuzingizga uriladi va siz beixtiyor mazza qilib bir nafas olib, to'yib-to'yib nafas olishga harakat qilasiz. Qani bitta nafas olib beringchi? Yo'q, hech qachon bunday nafas olinmaydi. Sizni hozir nafas olganingizni men sezib turibman va ko'rib turibman. Siz hozir mana bunday nafas oldingiz taxminan. To'g'ri nafas oldim-ku deyishingiz mumkin, chunki burnim bilan nafas olib, og'zim bilan chiqardim deyishingiz ham mumkin. Lekin burun bilan nafas olib, og'iz bilan chiqargan bu to'g'ri nafas olgan hisoblanmaydi. Siz birinchi navbatda nafasingizni ko'krakka emas, o'pkaga emas, siz nafasingizni qoringa olishingiz kerak bo'ladi. Chunki qorin o'pka va ko'krakka nisbatan anchagina kattaroq va sizda ko'proq gapirish imkoniyati paydo bo'ladi qoringa nafas olganingizda. Shuning uchun doimo esdan chiqarmang. Ikkinchi qoidamiz bu qoringa nafas olish. To'g'ri nafas olish deganda qoringa nafas olish degani tushuniladi.
Mana o'ng qo'lingizni chap yelkaga, chap qo'lingizni o'ng yelkaga qo'yib, ko'kragingizni tirsaklar bilan yaxshilab bossangiz, sizning nafasingiz aynan qoringa borib tushadi. Qani bir sinab ko'ramiz. Qani birinchi navbatda hozir qo'llarni mana shu menday qilib bog'lab olamiz va birgalashib nafas olamiz. Meni yelkam ko'tarilgani yo'q. Sizning yelkangiz ba'zida ko'tarilib qolishi mumkin. Yelkangizni ko'tarmang va nafasni ko'krakka olmang va nafas olganingizda sizning nafasingiz to'g'ridan-to'g'ri qoringa borib tushadi. Qoringa olingan nafas doimo to'g'ri olingan nafas hisoblanadi. Shuning uchun doimo ahamiyat bering. Doimo nafasingizni qoringa oling va talaffuz qiling. Talaffuzning birinchi alifbosini davom ettiramiz. Qani bir hammamiz birgalashib qoringa nafas olamiz birinchi navbatda. I E A O U U I degan hozirgi yozilgan unli harflarni takrorlaysiz. Bu birinchi mashqimiz hisoblanadi. Sizning ertalab uyqudan turib, nafas olib takrorlaydigan mashqingiz mana shu unli harflarni takrorlashdan iboratdir. Undan avval esa siz o'sha mashqlarni bajarguningizga qadar, hozirgi nafas olib unli harflarni aytganingizga qadar siz artikulyatsiya, diksiya mashqlari bor. Mana shu mashqlarni ham bajarib turishingiz kerak bo'ladi. Nima ekan u artikulyatsiya, diksiya mashqlari? Bu sizning labingizni, jag'ingizni, tilingizni va gapirayotganda ishlatiladigan barcha a'zolaringizni harakatga keltiradi. Biror marta eshitganmisiz? Onangiz dadangizga pichoqlarimiz o'tmas bo'lib qolibdi, shuni charxlab keling deganlarini eshitganmisiz? Albatta eshitgansiz. Pichoqni har doim charxlab tursangiz, u nonni va kesilishi kerak bo'lgan barcha narsalarni yaxshi va tekis qilib kesadi. Shuning uchun bizning ham ish qurolimiz, gapiradigan insonlarning ish quroli labi, tili, jag'i va yuzning hamma a'zolari gapirayotganimizda qimirlab turadi. Peshonamiz ham, yuzimiz ham, dahanimiz ham, burnimiz ham hattoki qimirlab turadi. Bizning gapirish sohamiz doimo harakatda. Shuning uchun ularni to'g'ri ishlashi uchun ularni har ertalab turganda charxlab turish kerak. Charxlash qanaqa bo'ladi? Birinchi navbatda lablarni oldinga cho'zib olamiz. Mana bunday shaklda cho'zib olamiz. Cho'zgandan so'ng ikkalasini birlashtirib aylantiramiz. Shu o'rinda tillarni o'sha og'iz bo'shlig'ining ichida 4 marta chap tomonga, 4 marta o'ng tomonga aylantirsangiz, tilingiz yana ham charxlanadi va yaxshi ishlashga harakat qiladi. Harflarni ham to'g'ri talaffuz qiladi. Keyingi mashqimiz jag'lar mashqi. Og'zingizni katta ochasiz. Ochasiz va jag'larni qimirlata boshlaysiz. 4 marta chap tomonga, 4 marta o'ng tomonga jag'larni ham mana shunday harakatga keltirasiz. Va biz shunda tayyor bo'lamizki, nafasni to'g'ri olib, yozilgan unli harflarni to'g'ri talaffuz qilishni o'rganamiz. Keyingi mashqlarimizda qo'shib ketaveramizki, unli harflarning oldida undosh harflarni ham qo'shib talaffuz qilishni o'rganamiz. Keyingi mashqlarimizda va video darslarimizda. Hozircha sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan mavzuimiz va eng asosiy mavzuimiz bu to'g'ri nafas olish, jag'larni to'g'ri ishlatish va unli harflarni to'g'ri talaffuz qilishdan iborat edi. Keyingi darslarimiz ham juda qiziq bo'ladi. Agarda birinchi darslarimizni yaxshi bajarsangiz, keyingi darslarimizni ham sizlarga o'rgatishga harakat qilaman. Keyingi darslarimizda siz
umdosh harflarni unli harflarga qo'shib aytishni o'rganasiz. Ya'ni lri, lre, lra, lro, lru, lru, lri. Ko'pchilik ayta olmaydi. Lekin men sizlarga keyingi darsimiz orqali mana shuni aytish sirlarini o'rtoqlashaman. Hozircha esa xayr, berilgan mashqlarni har ertalab va uyqudan avval takrorlab o'zingizning yuksalishingiz uchun, o'zingizning nutqingizni yanada shakllantirish uchun bajarib turishingizni tavsiya qilaman. Ko'rishguncha salomat bo'ling.